assalomu alaykum. Bugun siz bilan kitob o'qish haqida suhbatlashmoqchiman. Demak, qanday qilib ko'proq kitob o'qisa bo'ladi? Qanday qilib bir vaqtingizda bir nechta kitobni o'qish mumkin? Bu hamma uchun qiziqarli savol. Men eslab bilaman, yoshligimdan kitob o'qishni yaxshi ko'rganman, o'sha maktab davrida ham, undan keyin universitet davrida ham. Afsuski, oxirgi yillarda tadbirkor bo'lganligim uchun juda ham ishga qizishib ketdik. Ayniqsa juda uyatli holat, 2018-yilda bor yo'g'i yil davomida 5 ta kitobni o'qib tugatdim. Bu juda kam. Chunki odam kitob o'qishdan to'xtasa, har qanday odam ham o'tishdan to'xtaydi. Shu uchun ham doimiy kitob o'qib borish kerak. Odam kitob o'qigan sari dunyoni boshqacha raqsdan ko'rib boshlaydi, uni dunyo qarashda o'ziga xos o'zgarishlar bo'lib boradi. Shu uchun ham doimiy kitob o'qib borish juda muhim. Odam o'zini xatoliklarini tushunib, o'z dunyo qarashini shakllantirib borish uchun. Shu uchun ham bu yil mana 2019-yildan mana o'rtada shuncha vaqt o'tdi, 2019-yildan boshlab butunlay yangi tizimga o'tdim kitob o'qish uchun. O'ylab-o'ylab o'zim uchun ideal formulani topdim. Demak, bu formula qanday? Har kuni ertalab turganda, uyqudan turganda dastlab motivatsiya beradigan kitoblarni o'qiyman. Bu motivatsiya beradigan kitoblar kun davomida sizga o'ziga xos energiya beradi. Masalan, o'sha Stiven Koveyning muvaffaqiyatli insonlarning 7 ko'nikmasi yoki bo'lmasa Malcolm Gladwellning zukkolar va landovlarga o'xshagan kitoblarni olib o'qiyman va o'sha ertalabki odam olgan energiya insonga kun davomida yordam beradi. Keyin ishga kelgandan keyin kun davomida faqat asosan ishim bilan bog'liq kitoblarni o'qiyman. Bu marketingga bog'liq kitoblar, internet do'konlarga bog'liq kitoblar bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa xuddi Steve Jobsning Walter Isaacson tomonidan yozilgan biografiyasi kabi yaxshi kitoblar bo'lishi mumkin. Bu kitoblarni odatda har soatda 5 yoki 10 minutlik pauza bilan o'qiyman. Ya'ni masalan 40-50 minut davomida ishlaydigan bo'lsam, 5-10 daqiqa pauza olib, shu kitoblarga bag'ishlayman va kun davomida bir necha qismga bo'lib o'qish qaysidir qismlarga qaytib kelish ham kitobni yaxshi hazm qilishga sabab bo'ladi. Ishdan qaytishda oila psixologiyasi, oila bilan aloqalarni yaxshilashga doir kitoblarni o'qishga harakat qilaman. Buni natijalari allaqachon bor. Deylik, bolalar tarbiyasi haqida kitoblarni o'qishi mumkin. Bunga misol keltirib, o'sha yana bir bor Malcolm Gladwellning zukkolar bilan dorilar kitobini keltirishim mumkin. Kechki vaqtda bo'lsa, odam miyasi charchagan, miya ko'proq dam olishni xohlaydi, qanaqadir yengil, yaxshi bir adabiyotni yoki badiiy adabiyotni o'qib qanaqadir estetik bahra olgisi keladi. Shu uchun ham badiiy kitoblarni o'qishga harakat qilaman. Masalan, deylik, o'sha 1984ni olishingiz mumkin yoki bo'lmasa Morxonani olishingiz mumkin, Raqamli qal'a yoki bo'lmasa masalan bugungi kunda asosan mashhur bo'lib turgan Elif Shafaqning Ishq qoidasi, 40 qoidasi yoki Shantaram, masalan men bugungi kunlarda o'qib turgan kitob. Yaqinda Erollik Ramita Navoiy ismli ajoyib bir yozuvchining Tehron haqida Yog'onlar shahri degan juda bir ajoyib asarni o'qib chiqdim. Juda qiziqarli. Shunga o'xshab mandagi formula juda oddiy. Ertalab ko'zni ochgandan Facebookga o'pishmasdan yarim soat davomida yoki 20 minut davomida motivatsiya beradigan yaxshi bir psixologik kitobni o'qish, kun davomida faqat professional adabiyotni o'qish, kechki payt ta'lim tarbiya, oila psixologiyasiga bog'liq kitobni o'qish va uyqudan oldin albatta badiiy kitobni o'qish. Hamma uchun har xil bo'lishi mumkin. Muhimi bir vaqtingizda 4tadan ortiq kitobni o'qib borishingiz, bir oyda bu kamida 4ta kitobni tugatdingiz degani. Bu degani bir yilda bemalol 48-50 ta kitob o'qish imkoniyatini yaratadi. Qancha ko'p o'qiganingiz sari dunyo qarashingiz boyiydi. Aloqalaringiz atrofdagilar bilan yaxshilanadi, sizda o'ziga xos xarakter shakllanadi. Kitob o'qishning foydasi albatta his qilasiz. Bir kitobni his qilmasangiz ham kitob o'qib borgan sari his qilasiz. Shu uchun ham o'zingiz uchun ideal formulani toping va ko'proq kitob o'qishga harakat qiling. E'tibor uchun rahmat. Blogimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Kitob o'qishdan charchamang. Yaxshi kitoblarni qayerdan sotib olishni siz albatta bilasiz.